Azad Nazar mikrofon aldı Sarvar Osman. Bugün Toshkentdan Abdurrahman Taşanov. Abdurrahman, assalamu alaykum. Assalomu alaykum Sarvar aka. Kecha ko'zim tushib qoldi. Bobomurod Abdullayev bilan bir qisqa muloqot qilibsiz. To'g'risi, Bobomurod Abdullayev atrofida bo'layotgan ishlarni men tushunganim yo'q. Siz bironsiz tushundingizmi? Albatta, masalan, buni ochig'ini aytish kerak, jamoatchilik qanchalik o'sha u hibsga olinganda juda hayron bo'lgan bo'lsa, ajiotaj qilingan bo'lsa, shov-shuv bo'lgan bo'lsa, uni qo'yib yuborilishi ham xuddi shunchalik bir haligi shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Bu bo'yicha Bobomurod o'zi bilan o'tirib ancha gaplashdik. Man birinchi agar ruxsat bersangiz Sarvar aka, ishni huquqiy tomonlari haqida tushuntirib bersamda, keyin balki marhamat qiling, marhamat qiling. Demak, Bobomurod Abdullayev taniqli jurnalist, endi jamoatchilikka tanishtirish hojati yo'q. Demak, O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmatini tergov boshqarmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 158-chi moddasi 159-chi moddalari bilan ayblanyapti. Hozir o'sha ehtiyot chorasi moddani nomini aytib qo'ymasangiz tushunarli bo'lmaydi. Demak, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksini 158-chi moddasi bu o'sha prezident shaxsiga suiqasd qilish, uni obro'sizlantirishga qaratilgan jinoyatlar turkumiga kiradi. 159-chi moddasi esa aytaylik konstitutsiyaviy tuzumga tajovuz qilish haligi nima deydi jinoyatlarni o'z ichiga oladi. Endi bu moddalarni dispozitsiyasi, bu moddalarni sharhi shunchalik keyinki, uni masalan jamoatchilik juda tor tushunadi. Bir xil paytlar masalan aytaylik faqat qurolli qo'zg'olonlar yoki bo'lmasa qurolli to'ntarish boshqa nima deb tushunishi mumkin, lekin aslida masalan aytaylik maqola orqali yoki bo'lmasa ommaviy chiqishlar orqali, da'vatlar orqali ham bu moddalarni bevosita masalan shaxs sodir etishi mumkin. Men tushunishim bo'yicha Bobomurod Abdullayevga qo'yilayotgan ayblovlar orasida shunaqangi narsa bor. Aynan shu moddalar bo'yicha ayblanayotgan to'g'risidagi informatsiyani siz qayerdan oldingiz? Buni birinchidan Bobomurod Abdullayev o'zi aytdi, o'zi rasman bunga izoh berdi. Buni menimcha bugun erta o'sha jamoatchilikka o'zi ham oshkor qiladi va kecha men gaplashgan paytimda Bobomurod Abdullayev o'sha milliy xavfsizlik endi davlat xavfsizligi xizmatiga so'roq olib kelgan paytda unga o'sha yaxshi muomala qilinib, uni protsessual o'sha huquqlari to'liq ta'minlandi. Men advokatim to'liq yonimda bo'ldi. Sergey mayor buni o'sha advokatni o'zidan ham so'rashlaring mumkin deb menga gapirdi. Va moddalarni aytdi, moddalarni aytdi. Ha, va moddalarni aytdi. Chunki men bejiz so'ramayapman, chunki o'sha Qirg'izistonda qo'lga olingandan keyin boshqa prokuraturani bayonoti chiqdi. O'sha bayonotda aytilgan emas edi, to'g'rimi? To'g'ri, lekin haqiqatdan Bobomurodni o'zini aytishi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksini 158-chi va 159-chi moddalari bilan ayblanyapti. Bu moddalar demak O'zbekiston Respublikasi prezidenti shaxsiga suiqasd qilish va konstitutsiyaviy tuzumga tajovuz qilish jinoyatlarini o'zida aks ettiradi. Ya'ni bu moddalarga ozgina sharh beradigan bo'lsak, O'zbekiston Respublikasi prezidentiga tajovuz qilish degani bu faqat qurolli tajovuz yoki jismoniy boshqa emas, balki o'sha matbuot orqali, ommaviy axborot vositalari orqali, davlat orqali ham bu narsalar sodir bo'lishi mumkin. Bu jinoyat kodeksini dispozitsiyalarda aytib qo'yilgan. Xuddi shuningdek o'sha konstitutsiyaviy tuzumga tajovuz qilish ham xuddi shu narsalarda anglashiladi. Demak, hozir Bobomurod Abdullayev shu moddalarda ayblanayotgan ekan, tergov davomida uni o'sha vaqtinchalik ozod qilish, ya'ni sudgacha tergov tugaguncha munosib xulq-atvorda bo'lish tilxati bilan ozodlikka chiqarilgan advokati va o'zi munosib xulq-atvorda bo'laman, protsessual qoidalarni buzmayman, tergovlarga o'z vaqtida kelib yordam beraman degan tilxatlari yozib bergan. Mana shuning uchun buni tushundim. Qarang, o'sha jinoyat kodeksini ikkita moddasi bo'yicha unga u jinoyat qilganlikda gumon qilinayotganligi aytilibdi unga. A jinoyati nimada ekan o'sha? U gumon qilinayotgan jinoyat nima ekan o'sha? Endi hozir matbuotga beradigan intervyusida ham odamlar bilan gaplashganda ham boshqasi ham protsessual tergov harakatlari olib borilayotganligi tufayli jinoyatlar haqida konkret ma'lumot bermadi. Aytaylik masalan Abdurahmon, bu siz o'zingiz yaxshi tushunasiz, protsessual normalarga ko'ra men tilxat berganman tergov sura haqida bironta shaxsga yoki ommaviy axborot vositalariga e'lon qila olmayman degan gapni aytdi. Mana shu narsadan kelib chiqadigan bo'lsak, hozir men sizga va jamoatchilikka
nimada ayblanayotganini aytolmayman, detallarini bilmayman, to'g'riroq o'zim ham bilmayman. Shu ma'noda Bobomurod Abdullayev menga shu narsalarni aytdi, lekin shu bilishim bo'yicha unga tergov davomida o'sha ochiqda yurish, ya'ni ozodlikdan mahrum qilinmagan yoki ushlab turish holati ko'zlanmagan haligi tergovda qatnashish huquqi berilgan. Va o'zi aytdiki, mana advokat mayorusini so'rashinglar mumkin dedi. Har bitta nimada haligi tergov jarayonlarida boshqalarda hammasida advokatim qatnashadi degan gaplarni aytdi. Taxminingiz nima deb so'ramoqchi emasman, lekin agar ushbu suhbat davomida aytishingiz mumkin bo'lgan taxminingiz bo'lsa, aytgingiz kelsa ayting. Yo, mening taxminim yo'q, men faqat eslatib o'tishim mumkin. O'sha nima paytda Bobomurod Abdullayev Bishkekda qo'lga olingan paytda o'zi jurnalistlarga qisqagina bir minutlik intervyu bergan, ya'ni bir qanaqadir mergan taqallusida bir haligi ijtimoiy tarmoqlarda maqolalar yozganlikda ayblanayotgan to'g'risida o'zi gapirgan edi. Masalan, mana u taxminim emas, yoqimizni bilganim ham emas. Uni o'zini gaplarini jamoatchilikka eslatmoqchiman. Yani. Tushunmayotgan yana bir jihat shuki, endi ataylab qo'shni davlatga so'rov jo'natib, ushlab beringlar deb keyin bir necha tonna kerosin sarflab Bobomurodni o'zini aytishi bo'yicha harbiy samolyot jo'natib o'sha samolyotni olib kelib birdan chiqarib yuborgani albatta yaxshi, ozodlikda yurgani yaxshi, lekin bas chiqarib yuborishgan ekan, demak ijtimoiy xavfi, agar Bobomurod Abdullayev qandaydir bir qilmish qilgan bo'lsa u qadar xavfli emas ekan. Bas bu qadar xavfli bo'lmasa bir necha tonna kerosin sarflab olib kelishni ham hojati balki yo'q edi. Men shuni tushunmayapmanda. Yo, endi bu yerda gap operativ ma'lumotlar, to'plangan dalillar bilan ham bog'liq bo'lishi mumkin. Masalan, aytaylik, Bobomurod Abdullayev deb o'ylangan odam ehtimol boshqa bo'lishi mumkindir yoki boshqa bo'lgan, endi tergov siri bo'lgan narsalar, siz bilan bizga qorong'i bo'lgan narsalar juda ham ko'p. Shuning uchun albatta u sudga kelganda masala hal bo'ladi. Hozirda tergovdagi ehtiyot chorasi aytaylik nima bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa shunday holatlar ham hayotda bo'lib turadi. Mana masalan gumondor shaxs aytaylik men tergovga yordam beraman shu masalada deyishi mumkin. Shu shartlar bilan ham masalan ozod qilinishi mumkin. Men endi illo o'sha Bobomurod Abdullayevni o'zida bir shubhasiga qo'ymoqchi emasman. Lekin masalan tergov amaliyotida, so'roq amaliyotida shunaqangi narsalar bo'lishi mumkinligini men eslatmoqchiman xolos. Endi bu degani hali Bobomurod Abdullayev birorta ayblovni soqit bo'ldi degani emas. Qachonki sud hukmi chiqsa, sud qarori chiqsa, aytaylik o'shanda masalan aytaylik qamoqqa olib kirib ketishi mumkindir, yana yoki bo'lmasa o'shanda butunlay qutulishi mumkindir. Hozir endi ehtiyot chorasi qo'llanilayotganligi, endi o'zi gumanizm, insonparvarlik qo'llab O'zbekiston menga deyapti, biz albatta unga ishonishga harakat qilamiz. Demak shundan keyin bir aniqliklar bo'lib qoladi. Anovi munosib xulq atvorda yuraman degan tilxat ma'nosi nima endi? Ro'paramdan chiqqan har bir odamga salom beraman deganimi? Nima degani u? Yo'q, bu degani, yo, munosib xulq atvorda bo'lish degani, ya'ni mana masalan o'sha protsessual normalarni hurmat qilaman. Aytaylik, masalan, tergov organi meni chaqirgan paytda vaqtida yetib kelaman, tartib qoidalarga amal qilaman degan. Ya'ni o'sha qamoqqa olish bilan bog'liq bo'lmagan nimalarda, ehtiyot choralarida garov qo'llanishi mumkin yoki shaxsiy kafillik qo'llanishi mumkin. Aytaylik, masalan, Abdurahmon tergov vaqtida kelib turadi deb Sarvar Usmon masalan kafolat xati yozib berishi mumkin. Misol, yoki bo'lmasa mana shu bola tergovga kelib turadi, bo'lmasa mana meni 5 million so'mni davlat foydasiga musodara qilishinglar mumkin deb aytaylik pul o'tkazib qo'yishingiz mumkin. Misol uchun aytaman. Yoki bo'lmasa endi bu degani ehtiyot choralari, agar o'sha tilxat yo'q va'da berilgan narsalarni buzadigan bo'lsangiz birdaniga o'zgarishi ham mumkin. Aytaylik, bir marta Bobomurod Abdullayev narishina qildi va nimaga kelmay qolsa, aytaylik chaqirilgan paytiga tergovga kelmay qolsa, ehtiyot chorasini darrov o'zgartirib yana qaytadan qamoqqa yuborish vakolati tergov organida bor. Buni nazarda tutish kerak. Endi demak siz bilan 24 avgust kuni gaplashib turibmiz. Bobomurod Abdullayev hozir ochiqda, a? Bobomurod Abdullayev endi albatta men kecha do'stona bir haligi ohangda gaplashib o'tirganimizda aytdikki, men bir haftaga hatto onamdan xabar olib kelishi Xorazmga ketyapman Abdurahmon deganday qildi. Demak xorazmlargacha yuribdi. Xorazmgacha ham borishi mumkinmi o'sha 1100 kilometrga?
borishi mumkin, chunki u tergov organi ixtiyoridagi narsa, hali aytganimdek o'sha operativ ma'lumotlar yoki nimada ayblanayotgani boshqa nimalarga bog'liq. Bu jarayonlar hali aytganingizdek uni hibsga olinishi katta shov-shuv bo'lsa, tarqatilishi undan ham kattaroq haligi bo'ldi. Nima deydi, hayratlarga sabab bo'ldi. Kecha men Bobomurod Abdullayevga shu narsalarni aytdim. Sizga dedim, to'g'ri tushuning dedim. Juda ko'p shubhalar ham paydo bo'lyapti dedim. Sotilgan, boshqa degan dedim. Shunaqa desam, aytdiki, nima men endi jamoatchilik shunaqa deb o'ylash uchun dedi. Qamoqda o'tirishim kerakmi yoki ariq qilishim kerakmi degan gaplargacha gapirdi. Menimcha u yigitning gaplari juda salmi edi. Menimcha biz hozir faqat bo'layotgan voqealar haqida gapiryapmiz va bir necha marta o'sha so'radim ham siz dedim, video murojaatlar qildingiz, haligi video tashakkurlar bildirdingiz. Ilgari dedim, xarakteringiz sal dedim jo'skiroq edi, nimaroq edi, siz dedim bunaqangi yondashuvlarga bormasdingiz, odamlar sotilib ketgan deyapti ko'pchilik, unaqa bunaqa desam, agar men dedi boshqalarni ham shunga da'vat qilganimda, lajamardonlik qilganimda, boshqa qilganimda u boshqa masala edi. Man dedi o'zimni xususimda, o'zimni taqdirim, o'zim bilan bo'layotgan voqealar haqida obyektiv gaplarimni gapirishga haqqim bor, jamoatchilik nima deb o'ylasa o'ylaversin. Xo'p, o'sha murojaati bilan tergov xonasidan chiqqandan keyingi murojaati bilan, video murojaati bilan bog'liq yana bitta savol, muhim savol. Bobomurod Abdullayev prezidentga minnatdorchilik bildiryapti-da, bu ishga shaxsan prezident aralashganini qayerdan bilibdi u? Endi o'zi O'zbekistonda juda ko'p odamlar o'ylaydiki, haligi o'ziga yarasha avtoritarizm unturlari avvaldan bo'lganligi uchun juda shunaqangi muhim ishlar faqat prezident bilan bog'liq bo'ladi deb o'ylaydi. Prezident siyosatiga ko'proq urg'u berishga harakat qiladi. Shu jumladan menimcha Bobomurod Abdullayev ham shunday qilgan bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa unga savol berib, undan intervyu olishga harakat qilganlar ham balki prezident shaxsiga qanaqadir bir aytaylik hurmatmi yo boshqa bir salbiyroq bir haligi laganbordlarga o'xshagan bir nimami o'ylab unga shunday savol bergan bo'lishi mumkin. Man kecha shuni hatto qo'shnidan aytganda yuziga ham soldim. Nimaga dedim aynan prezidentga, masalan tergov organiga demadingiz yoki bo'lmasa sizni o'sha aytaylik tergov qilayotgan ishingizni olib borayotgan davlat xavfsizlik xizmatidan rahbariyatiga demadingiz desam, u aytdiki, man ishonaman, ishonchim komil, ayniqsa menikiga o'xshagan haligi mamlakat miqyosidagi ishlar dedi, bu o'sha prezident shaxsi bilan bog'liq, mani onam prezidentga murojaat qilganlar va buni eshitib dedi, o'sha prezidentimizdan shunaqangi nima chiqqan deb gapirdi. Lekin masalan shaxsan sizda prezident bu ishga aralashganini tasdiqlovchi qandaydir bir informatsiya yo'q, a? Yo, menda bo'lishi ham mumkin. Men ko'rganim yo'q. Men masalan ertalabdan beri suhbatga tayyorlanib o'tirib izladim, bunday informatsiya ko'rganim yo'q shaxsan. Endi bu yerda yagona bizni o'sha bu haqida o'ylashga majburlaydigan narsa shaxsan ijtimoiy tarmoqlar orqali juda katta tirajda uni onasi o'sha Gavhargona Madaminovani o'sha prezidentga shaxsan murojaati, ya'ni prezident shaxsiga nisbatan murojaati bizni shunday gumonga olib keladi. Lekin hali aytganingizdek, prezident bu ishga aralashgan, aralashmagani yoki boshqa narsalar haqida bizda tasdiqlovchi hujjatlar mavjud emas. Tushunarli. Tushunarli. Keling, endi boshqa mavzuga o'taylik. Bu Ozod Nazar, Ozodlik radiosi, men Sarvar Usmon, jurnalist Abdurahmon Tashanov bilan gaplashyapmiz. Endi so'nggi xabarlardan biri yana qo'lga olish bilan bog'liq. Endi bu gal jihodchilikni targ'ib qiluvchi materiallarni tarqatgan diniy ekstremistlar guruhi qo'lga olindi degan xabar mahalliy matbuot xabar qildi. Namanganda bo'lgan ish, guruhga rahbarlik qilgan 55 yashar shaxs 19 yilning noyabrdan 20 yilning may oyigacha Abu Saloh, Sodiq Samarqandiy va boshqa ekstremist liderlar faoliyatini targ'ib qilish bilan shug'ullangan deydi. Bunday ishlar deyarli to'xtab qoluvdi-yu, a? Siz huquq himoyachisisiz, ezgulik jamiyatining rahbarisiz, informatsiya sizda ko'proq bu masalada. Bilasiz, Sarvar aka, muayyan darajada bir o'xshatish qilmoqchi edim. Aytaylik, bir joyga havo bersangiz, aytaylik qaqrab yotgan joyga suv quyadigan bo'lsangiz, albatta ekkan ekiningizdan oldin birinchi begona o'tlar o'sib chiqadi. Demokratiya ham xuddi shunday, mamlakatga ozgina erkinlik bersangiz yoki ommaviy axborot vositalarida so'z erkinligida bir ijobiy o'zgarishlar bo'ladigan bo'lsa, albatta radikalizmga o'xshagan bir haligi unsurlar ham paydo bo'lishga boshlaydi.
şu manada keyingi yillarda mana endi baribir aytaylik fundamental o'zgarishlar bormi yo'qmi ha bu bahsli masala boshqa narsa yo'q lekin aytaylik so'z erkinligi bilan bog'liq narsalardan ko'z yumib bo'lmaydi shu boisdan keyingi paytlarda o'sha ayrim o'sha radikal oqimga mansublikda ayblanayotgan o'sha to'dalar ularni qo'lga olish bilan bog'liq informatsiyalar ko'plab chiqib qoldi man bularni ko'p sudlarda ham qatnashdim haqiqatdan o'sha erkinlikdan foydalanib ijtimoiy tarmoqlarni ochiqligidan foydalanib haqiqatdan shunaqangi jinoyat sodir etishga yoki bo'lmasa shunaqangi bir haligi huquqiy qonunbuzarliklar sodir etishga intilayotgan fuqarolar ham bor va bu narsalar tabiiy deb o'ylayman va hukumat bunga qarshi albatta kurash olib borishga majbur va olib boryapti ham shuni xabarlarini menimcha siz bilan biz hozir matbuotda o'qib turibmiz. Bunday kurashni ko'lami yana Karimov davridagidek kengayib ketish xavfi yo'qmi? Endi bo'lishi ham mumkin bu o'sha ularni nima deydi diniy ekstremizm yoki bo'lmasa o'sha radikalizmga moyil shaxslarni aytaylik faolligiga bog'liq bu faqat bizdagi ma'lumot emas bu aytaylik yoki hamdo'stlik mamlakatlardagi ma'lumotlar ham emas bu butun dunyoda aytaylik bir kun britaniyada shunaqa bo'lyapti bir kun aytaylik amerikada shunaqa bo'lyapti lekin siz endi hozir buni o'sha sistematik davlat o'zini repressiya quroliga aylantiradimi degan xavotirda bu savolni berayotgan bo'lsangiz man sal bu yerda pozitivroq yondashishni haligi o'zimga ep ko'rgan bo'lardim ya'ni menimcha endi bunaqa bo'lmasa kerak bunaqangi o'sha repressiv usullar bilan faqat o'sha ovlash quroliga fuqarolarni yoki diniy erkinliklarni bo'g'ish quroliga aylantirmasa kerak deb o'ylayman tem bo'lib hozir mana vijdon erkinligi va diniy tashkilotlar to'g'risidagi qonun jamoatchilik muhokamasiga qo'yilgan bunda bir muncha yangiliklar bor bunda bir muncha o'sha diniy huquqlarni kengayishini ko'rishimiz mumkin avvallarga nisbatan Abdurahmon vijdon erkinligiga doir qonun o'zi bor edi-yu menimcha yo yo'qmidi shu paytgacha bu to'g'risida qonun bor edi lekin o'sha juda ko'p joylari mavhum edi masalan aytaylik nima aniq bo'lib qoldi nimasi muhim bu yangi versiyani nimasi muhim yangi versiyani aytaylik masalan keyingi paytlarda amaliyotda o'sha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodekslarda jamoat joylarida o'sha ro'mol o'rab yurish masalasi ma'muriy huquqbuzarlik safiga kirardi hozir yangi qonun bo'yicha shu narsalar olib tashlanishi ehtimoli bor ya'ni masalan aytaylik o'zbekistondagi yigit qizlar yoki birorta bir haligi e'tiqodga mansub bo'lgan odamlar o'zlarini ro'mollarini yopinib yurishi mumkin yoki bo'lmasa aytaylik boshqa dinni boshqa konfessiyaga mansub bo'lgan odamlar o'zlarini diniy liboslarini ko'chada bemalol kiyib yurishi mumkin bo'ladi mana shu muhim erkinliklardan bittasi bo'lsa kerak deb o'ylayman lekin bu hali qabul qilingan qonun emas loyiha xolos a albatta bu hozir muhokamada regulation uz degan jamoatchilik portalida turibdi albatta bu qonun qabul qilinadigan bo'lsa yana ijobiy aytaylik o'zgarishlar bu moddalar kiritiladigan bo'lsa biz bundan juda xursand bo'lardik haligi hukumat sifatida tamom toshkentda